Dünya kezdim, dünya topay deb. Shoh tulporda ulov chopay deb. Saroy qurdim, tomin yopay deb. Ona, seni unutganim rost. Qo'lim cho'zdim yetguncha bo'y bast, bo'ldi bo'ying menikidan past. Yolg'on dunyo yolg'onidan mast. Ona, seni unutganim rost. Tosh yostiqqa battimi boshing, yo'lim poylab bittimi doshing, sen mehribon, sen mehribon, men bag'ri toshing. Ona, seni unutganim rost. Bolam, bolam, bolam dedinga, nima ko'rding bolangdan ona? Topmoq, yo'qotmoqdir. Yo'qotmoq, topmoq. Men so'lib, men so'lib, sen so'lib borishimizga boq. Sensiz topganimdan ko'proq yo'qotdim. Sen meni yaratding, seni tugatdim. Sen meni yupatding, seni yig'latdim. Uyalmay, ona deb kelishimga boq. Joningdan o'rgilay turgil onajon, yo'l qarab bo'ldimi jigargina qon. Ko'zlarimga termulasan bejol va xasta, meni topganlarim bo'lmi bir dasta. Bilsang yuragimni bir alam ilar, buyursang qo'limdan kelmaydi nelar. Hech narsa kerakmas, hech narsa deysan. Endi kech deysan da. Endi kech deysan. Boshimda aylanar ming bitta tashvish. Azal fe'limda yo'q har kimga nolish. Mendan nolayvermang, Allohdan har ish. Mendan xafa bo'lib yurgan odamlar. Dunyoning ishlari xilma-xil. Turfa odamlar topilar sizdan ham xafa. Sizga shu jonimni qilaymi tuhfa? Mendan xafa bo'lib yurgan odamlar. Holingizni so'rashga vaqtim bo'lmadi. Vaqtim bo'lganida naqtim bo'lmadi. Holim so'ramadingiz. Qadrim bo'lmadi. Mendan xafa bo'lib yurgan odamlar. Tangrimga ayondir. Savob gunohim, yolg'iz yuragimdan o'zi ogohim, sizga aytolmayman har bitta ohim, mendan xafa bo'lib yurgan odamlar. Boshlaridan ro'mollari tushmagan, ko'nglimizni birdek xushlagan, iymonini mahkam ushlagan, onajonim, mehribonimsiz. Yoshlik qilib ranjitar edim, katta bo'lib qoldim der edim. Qaritman, e'tibor berdim. Onajonim, mehribonimsiz. Assalomu alaykum, hurmatli Turkmeniston yurti, Deno shahrida istiqomat qiluvchi O'g'loy opa Ravshanovna. Sizni bugungi shukrona kuningiz bilan Rossiya davlatida istiqomat qiluvchi, ayni damda musofirlik nomini yotgan qizingiz Aynuraxon va shu qatorda biz chin yurakdan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, oilaviy baxt tilaymiz. Hech qachon go'zal va samimiy yuzingizni tabassum tark etmasin. Oqu ko'zlaringizdan esa yosh oqmasin. Hurmat va ehtirom ila aziz farzandingiz Aynuraxon va biz. Bugun siz ham tasanno deysiz. Bir haqiqat haqida yozsam, siz ham mendek deyishga shaysiz. Hasratlarni bag'rimga bossam. Vaqtlar o'tib ulg'aygach odam shovqin suron yoqmay qolarkan, ming odimlab tashlaysan qadam, zamon senga boqmay qolarkan. Bitta uyda ulg'aygan ukang qo'l ko'tarib yorarkan boshing, meros uchun katta janjal jang, minnatliga aylanar oshing. Jigar deydi, haqqing yo'q opa, kap kattaman, tergama meni. Nega, nega haqqim yo'q ekan, tavba, o'zim katta qilganman seni. Yurgaklari yuvganman kunda, beshigingni tebratishganman, go'dak eding axir sen unda, sendan qolgan suvni ichganman. Hazar qilmay o'pganman yuzdan, birov turtsa boshin yorganman, asraganman yoz, kuz, qishdan, kechalari qarab turganman. O'z
ko'nglim bog'ida o'zim adashsam. Sanoqsiz dardlarning sonidan kechib, tirnoqlarim bilan toshlarga yozsam. To'tirik ekanman qasamlar ichib. Ahdimning so'ziga qiraveraman. Men sizni baribir sevaveraman. Yillar kutib olsa ko'zlarida yosh, jismim so'rasalar soyamdan tonib, sevgim isyon qilsa bera olmay bardosh. Qabrim atrofida fig'ondan yonib, ruh bo'lib samoda uchaveraman. Men sizni baribir sevaveraman. İçide it hurgan adamlar, aybim izlab yurgan adamlar, sizge yordam birgim keladi, meni yomon ko'rgan adamlar. Sizge opa, singil dugonaman, duoingiz qilib yuraman, men sizlarni yaxshi ko'raman, meni yomon ko'rgan adamlar. Uray deysiz to'qmog'ingiz yo'q, osay deysiz sirtmog'ingiz yo'q, oladigan, sinadigan aqmog'ingiz yo'q, meni yomon ko'rgan adamlar. Siz tufayli yurak bag'rim qon, kerak bo'lsa oling mana jon, itlar xurar, o'tadi karvon, meni yomon ko'rgan odamlar. Kimga nomu nishonim yoqmas, o Buxoro, Samarqand toshkanim yoqmas, xalq tanigan nishonim yoqmas, meni yomon ko'rgan odamlar. Farzandingiz haq deb yashasin, vatan uchun jonin toshasin, abirangiz, qizingiz mana menga o'xshasin, meni yomon ko'rgan odamlar. Pul dardi yomon ekan, shoshdimda o'zga yurtga. O'zga yurtda til qisib aylandim musofirga. Erta tongdan do'stlarim asta chopaman loyna. Odam yomon sog'indida onam damlagan choyna. Asta qadrin bilyapman beminnat otamni ham. Kunda urib so'kardim, sog'indim ukamni ham. Eh, men bilmam o'zga yurtda orzu qildimmi oyna, mana endi sog'indim onam damlagan choyni. Onam kutar intizor, suvlar sepib yo'limga, menga esa dunyo tor. Tesha urib qolimga. Eh, bir fayzi yo'q ekan. Men orzu qilgan joyni endi qachon ichaman? Onam damlagan choyni. Mayli tog'lar nurab ketsa ham, yo dard kelsa qilarman toqat, nolmayman. Nedir bo'lsa ham, onam ko'z yosh to'kmasin faqat. Yulduzlarin yashirsin osmon, hidlarini qizg'onsin rayhon. O'tinchim shul, lek ikki jahon. Onam ko'z yosh to'kmasin faqat. Onam bo'lsa tashvish yo'q butkul, qahratonda ochiladi gul. Allohdan so'ng men ularga qul. Onam ko'z yosh to'kmasin faqat. Xizmatida bo'layin fido, dard ko'rmasin, chekmasin nido. O'tinchimni tinglagin Xudo. Onam ko'z yosh to'kmasin faqat. Onam ko'z yosh to'kmasin faqat. Kimlargadir yoqmaydi musofir mardikorlar. Axir shular emasmi? Kiyimi kir, qalbi poklar. Men ham oddiy musofir, halol mehnatga tayyorman. Shu ham ishmi deb kuligan odamlarga hayronman. Xudo bersa bir chimdim shunisiga xursandman. Boy bo'lib nolib yurgan odamlarga hayronman. Dunyo asli xop qiziq, bir kun shodlik, bir kun g'am, ming shukr, ming bor shukr. Bor mening otam, onam. Ota-ona asl baxt, lek yuragi vayronman. Vatan gado deb yozgan odamlarga hayronman. Mayli, mayli biz kambag'al dunyoda, siz boy bo'lib yashang. Lek kulmang ustimizdan. Siz ham odamga o'xshang. İçide it hurgan adamlar, aybim izlab yurgan adamlar, sizge yordam bergim keladi, meni yomon ko'rgan adamlar. Uray deysiz to'qmog'ingiz yo'q, osay deysiz sirtmog'ingiz yo'q, oladigan,
sinadigan ahmog'ingiz yo'q. Meni yomon ko'rgan odamlar. Biringizga singil, biringizga opaman. Duoingiz qilib yuraman. Men sizlarni yaxshi ko'raman. Meni yomon ko'rgan odamlar. Farzandingiz xalq deb yashasin. Vatan uchun jonin to'shasin. Nabirangiz, qizingiz mana menga o'xshasin. Meni yomon ko'rgan odamlar. İçimdeki düşmanlarım, men bilmagan bilganlarım, dost, qarindosh bilganlarım, içimdeki düşmanlarım. Arzim eşit dost uğarıp, yaşım otmay kaldım karım. Yuragimni etti ado, içimdeki düşmanlarım. Suratidan dost qadirdon, go'yoki men uchun berguday jon. Asli içimdeki shayton, içimdeki düşmanlarım. Şer, egasini topdi degan umiddaman. El uchida zor bo'laman der, yolg'onda kam yor bo'laman der, ikki dunyo jazosini ber. Kim aldasa yolg'iz ayolni, o'lgan jonni tepmoqqa paydo, soxta oshiq zo'raki shaydo, kechirmasin xudoyim aslo. Kim aldasa yolg'iz ayolni, armonlari chiqsin falakka, tilagi tosh botsin yurakka, yolchimasin biror malakka. Kim aldasa yolg'iz ayolni, yetmasin dil hilollariga, o't ketsin shum xayollariga, qolsin hayot malollariga. Kim aldasa yolg'iz ayolni, umr tilang vafo haqqiga, nafsi qazo qilsin baxtiga, duch kelmasin ayol qastiga. Kim aldasa yolg'iz ayolni. Mendan ayib izlamang, gunohimni bilaman. To'rt tomonga dor-dor qilib armonlarim ilaman. Bilib qo'ying, bir kun kelib ketishim bor uzoqqa. Ayrılıktan korkaman, sog'inganda kulaman. Tosh yurakka muhabbat rasmin chizib ketyapman. Men har kuni baxt yonidan kulib-kulib o'tyapman. Bugun o'tib erta tongni ko'rmoqlikni o'zi oliy baxt. Ostonadan bir qadam tashlab yurmoqlikni o'zi oliy baxt. Umrim qancha, 100 yoki 80, bu Allohga ayon bo'lgan son. Eng muhimi oddiy bir inson bo'lmoqlikni o'zi oliy baxt. Yaxshilarning mehriga qonib, tushda yorni ko'rib uyg'onib, bir narsadan ketsam quvonib, kulmoqlikni o'zi oliy baxt. Qattiq nonga o't yapti tishim, yonimdadir qadirdon kishim. Tug'ildimmi bir kun olishim, bilmoqlikni o'zi oliy baxt. Bir qarasam do'sti yordan ko'nglim to'xtay. Bir qarasam atrofimda hech kim yo'qday. Bir qarasam suyanchig'im bolalarim, bir qarasam ular siniq lolalarim. Bir qarasam bu dunyoda baxtim borday. Bir qarasam butkul olam menga tordey. Bir qarasam murodimga yetgandayman. Bir qarasam ko'zim ochiq ketgandayman. Bir qarasam shon shuhratga yo'g'rilganman. Bir qarasam endigina tug'ilganman. Har qadam oq olar boshdagi tola. Gohida yig'ladim, goh chekdim nola. Hali ham o'zimcha bolaman bola. Gohida rostu, goh yolg'on dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Yugurib har yona baxtni izladim. Yerdan topa olmay ko'kni ko'zladim. Ba'zida kuyladim, ba'zan bo'zladim. Topgan shuhratidan mastdir bu dunyo. Lekin onamning poyidan pastdir bu dunyo. Topgan dunyoingga mehrlar qo'yib,
O'zing o'tirgan shohga olovlar qo'yib, so'ngra kamdir yig'lasang ming to'yib-to'yib. O'zicha osmonga mosdir bu dunyo. Lek onamning poyidan pastdir bu dunyo.